Har bir yurtdoshimiz qo'lini duoga ochar ekan yaratgandan avvalo tinchlik va xotirjamlik so'raydi. Shukrki yurtimiz tinch va osoyishta. Bu esa o'z-o'zidan bo'layotgani yo'q. Bu Alloh taoloning bizlarga bergan eng buyuk ne'matlardan biridir. Qolaversa osoyishta hayotimiz zamirida shu xalq uchun beminnat xizmat qilayotgan fidoi kasb egalarining mashaqqatlari ham mavjud. Ubaydulloh Xaliqov o'z kasbining jonkuyarlaridan biri. Uning ichki ishlar tizimida xizmat qilayotganiga 36 yil bo'ldi. O'tgangi yillar davomida fidoi ofitser turli manzillarda va lavozimlarda sidqidildan o'z xizmat vazifasini bajardi. Bugungi kunda esa u O'zbekistonning eng chekka hududlardan biri sanalgan Qo'rg'ontepa tumani Dardoq qishlog'ida 2-sonli ichki ishlar bo'linmasida rahbarlik lavozimida faoliyat yuritmoqda. Bu kunlarga yetib kelish oson bo'lmagan deydi suhbatimiz davomida Ubaydulloh Xaliqov. Faoliyatimni 1987 yilda boshlagan bo'lsam, shu kunga qadar ko'p har xil qiyinchiliklar bo'ldi. Xizmatdagi har xil holatlar bo'lgan. Ko'pchilik xabar bor 2005 yil Anjon voqealari, May voqealari, 2009 yilda Xonobod voqealari bo'lib o'tdi. Bunday xuddi shunaqa tashqaridan kelgan kuchlar shu bizni mustaqilligimizga rahna solishga harakat qilib ko'rishdi, lekin shu yerda huquqni muhofaza qiluvchi organlarni rahbariyatimiz, hukumatni tezlik bilan shu mahorona harakatlariga kiritganlarni fosh etilib oldi olindi. Dardoq qishlog'ida 9 ta mahalla fuqarolar yig'ini mavjud bo'lib, 27 mingga yaqin aholi istiqomat qiladi. Ularning tinch totuv hayot kechirishlari uchun podpolkovnik Ubaydulloh aka bor imkoniyati va kuch g'ayratini ayamaydi. Uning jonkiyar shaxs, tartib intizomli rahbar ekanligini qishloq ahli ham biladi. Ubaydulloh akaning 36 yillik ish faoliyati davlatimiz tomonidan yuqori baholanib, kuni kecha prezident farmoni bilan sodiq xizmatlari uchun medal bilan taqdirlandi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Kuni kecha qurolli kuchlarni tashkil etilganligini 31 yilligi munosabati bilan va hamda vatan himoyachilari kuni munosabati bilan bayram juda keng tarzda nishonlandi. Shu bayram munosabati bilan muhtaram prezidentimiz tomonidan qurolli kuchlarni hamda huquqni muhofaza qiluvchi organlarni bir guruh xodimlari prezidentimiz farmoni bilan 12 yanvardagi farmoni bilan davlat mukofotlari bilan mukofotlandi. Shu bilan birga men uchun quvonarlisi men ham xodimlar ichida sodiq xizmatlari uchun medali bilan taqdirlandim. Bu meni kamtarona xizmatim uchun shu yerda olib borayotgan faoliyatimni e'tiborga olganligi men juda ham quvontiradi. Buning uchun men viloyat ichki ishlar boshqarmasi vazirlik hamda prezidentimizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ichki ishlar tizimida qahramonimiz singari jonkuyar va o'z kasbining fidoilari bor ekan, xalqimiz erta tongda xavf-xadiksiz ishga, o'qishga otlanib, quyosh botishini xotirjamlikda kuzata oladi.